9-C guruh talabasi Odilov Sirojdan. Hozir men qalqon suman disfunksiyasi oshganda ko'z simptomlarini aytib o'tmoqchiman. Bulardan Melikhov simptomi, ya'ni qahr-g'azab bilan qarash simptomi, Elinik simptomi, ya'ni yuqori qovoqning qorayib qolish simptomi, Rosenbach simptomi, ya'ni ko'zlarni yumganda qovoqlarning pirpirash simptomi, Zinger simptomi. Bu qovoqlarning shishib, qovoqlarning xaltasimon osilib qolish simptomi. E'tiboringiz uchun rahmat.